Aynı günlerde Farg'ona şehrinde voleybol boyunca respublikamızda faaliyet gösterirken ixtisoslaştırılgan bollar ve osmonlar sport maktabları hamda hududlardaki bollar ve osmonlar sport maktabları tarbiyalanuvchilari ortasında birinchi O'zbekiston kubogi o'tkazilmoqda. Unda respublikamızın barcha viloyatlardan kelgan 2005 yılda tug'ilgan ve undan kichik yoshdagi sportchilar ishtirok etishmoqda. Yigitlar o'rtasidagi bahslarda mamlakatimizning 10 ta kuchli jamoalari qatnashib o'z mahoratlarini namoyish qilishayotgan bo'lsa, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Farg'ona filiali mezbonlik qilayotgan bellashuvlarda 9 ta qizlar jamoasi g'oliblik uchun bahs olib borishmoqda. Chempionatning navbatdagi kuni ham voleybol ishqibozlarida katta taassurotlar qoldirdi. O'g'il bolalar o'rtasidagi bellashuvlarda Qoraqalpog'iston Respublikasi vakillari Xorazm jamoasiga 3-2 hisobida imkoniyatni boy berishgan bo'lsa, Sirdaryoliklar 3-0 hisobida Samarqandlik tengdoshlarini mag'lubiyatga uchratishdi. Mezbon jamoasi voleybolchilari esa Andijonlik sportchilar ishtirokidagi uchrashuvni 3-0 hisob bilan yakunlashdi. Qizlar o'rtasidagi bahslarda esa Xorazm Qashqadaryo 3-0, Namangan Sirdaryo 3-0, Farg'ona hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi jamoalari orasidagi uchrashuvda esa 3-2 hisobi qayd etildi. Musobaqalar davom etmoqda.